Ey odam, Allohni bil, qalbingga iymonlar kelur. Eslagin goh-goh o'limni, dilga insoflar kelur. Pokla qalbingni hasaddan, ham haromu shubhadan. Yaxshi bo'lsang hamda pok, senga hidoyatlar kelur. Kamtarin bo'lgin jahonda, el nazar qilsin desang, el nazar qilsa azizim, izzat ikromlar kelur. Og'ritib ojizni ko'nglin, men bahodirman dema, senga ham Alloh tomondan katta ozorlar kelur. Ber qo'lingdan kelsa yordam ojizu bechoraga, ming balo sendan ketib o'rniga omadlar kelur. Ol duosin otani, ham rozi qilgil onani, ikkisi bo'lsa rizo, baxtu saodatlar kelur. Zikri Alloh birla doim qalbni sen quvvatlagin, jon berar vaqtingda tilga chin shahodatlar kelur. Bo'lma beparvo namozga, ham zakotu ro'zaga, yakka yotmassan go'ringda, go'rga hamrohlar kelur. To'xtama so'zdan Foziljon, ma'rifatga sen chaqir, bir kuni Qodir egamdin ajri in'omlar kelur.